Mani tezroq Toshkentdan yo'q qilishga juda ko'p odamlar bu qishloqdan kelgan qachon ketadi degan juda katta kurash bo'lgan. Xullas kalom, ertalab ikkita prezident keladida, gul chambar qo'yish kerak Ulug'bek haykaliga. 6:50da manga telefon bo'lyapti qabulxonamdan. Shavkat Miromonovich, голову Улугбека снесли deyapti. Я говорю: "Какую голову? Какой еще Улугбек?" Памятнику голову снесли deydi. Shunday tayinlanganki, soat 9:50da kortej keladi, prezident keladi, Eron prezidenti bilan haykalni kallasi bo'lmaydi, shu bilan Mirziyoyevni ham kallasi ketadi degan. Xullas kalom, bordim, 7:20 o'tganda yetib bordim. 10 soat 10da kelish kerak ikkita prezident. Haykalni kallasi yo'q haqiqatda. Gipsda bo'lganda u haykal. Endi men tushundim kim qilganini. Bular kichkina odam qilmaydi, nimaga desangiz, u haykal bir kun prezident kelishdan oldin охрана ga olinadi. Uni alohida tashkilotlarni o'zi shu Mirziyoyevni yo'q qilaman deb haykalni kallasini olib tashlagan. Har kuni men o'zi gazetani albatta o'qiyman. Вечерний Toshkentda o'qisam, hozirgi mana shu xirurgiya markazida Ibn Sinoni haykalini tagi qaysidir xuliganlar kavlab ichiga uy qilib olgan to'g'risida kichkinagina tagida статья chiqqanini просто o'qib qolib ketganman. Shunday esimga tushdi. Значит, shu haykal hamma narsani hal qilish kerak. Bu gap Mirziyoyevni ishdan olib tashlashi to'g'ri, lekin davlat sharmanda bo'ladi. Prezident olib kelsa, u haykalga kallasi haykalga gulchambar qo'ymaydi-ku. Keyin esimga tushdiki, shu haykal gipsdan bo'lsa kerak dedim. Mashinamni o'zim rulda qildim, bir andijonlik muovinim bor edi. O'shani mashinaga o'tirdimda, uyga borib, arrang bormi uyda dedim, arrang. Arra bor dedi. Ikkita uchta arrangni oldi, u o'zi yo'lda turardi. Chilonzorda o'sha. U ham Chilonzorda-ku. O'zim rulda o'tirib bordimda, ertalab borib hamma uxlayotdi. Biz ham Ibn Sinoni haykalini kesib mana olib keldim. Endi Xudo deyman, siz eslatdingiz, esimga tushdi. Shu haykal tushib ketmasin. Olib kelsam, haykal sal teshigi katta ekan, biz qilgan Ulug'bekning haykali, bu gavdasi, u haykal sal tushib ketayotgan bo'ldi. Men keyin gipsdan sharf qildim. 1,5 soatda. Xullas kalom, esimni birinchi muovini 8:50da keldida, ular endi 100% meni ishdan olishga keldi. Где голова Ulug'beka dedi, menga qarab gapiryapti, haykalga qaramaydi. Где голова dedi menga aytdi. Shunday qarasa haykal turibdi. Haykal ham turibdi, kalla ham turibdi. Men nima demoqchiman? Mana yoshlar o'tiribdi. Bu kunga kelish o'zidan o'zi oson bo'lmaydi. Bu kurash bu.